Tojikistonda ham suv bosdi. Qabrdan ham ilon chiqdi mana. Ana endi mana bunaqa maynavozlar chiqib, maynavozchilik qilayotgan, o'zini to'rtta podpischiga bloger deb sanayotganlar chiqib olib, jannat bu dunyoda, u dunyodan qidirmanglar deyapti. Bu dunyodan jannatni qidirmaylar, jannat masjidda. Men shularga Umar ibn Xattob roziyallohu anhuni bitta aytib o'tib ketgan so'zini sizlarga eslatib qo'yaman. O'limdan qo'rqgan inson halovat bilmas, muqarrar o'limdan hech kim qochib qutulmas. Hamma o'ladim, yosham, qariyam. Shu pullari kafan o'rniga pulni o'ramaydi. Odam tushunishi kerak, bu dunyoga missiyasini qanaqa bir logika bilan yashayapti bu insonlar, tushunmayman. Mantiq kerak-da, mantiq faqatgina hayotda to'xtamay boy bo'lishim kerak-da, bunday qilishim kerak, bunday qilishim kerak emas, o'ylash kerak. Lekin bu dunyoda men zo'rman deb mana Firavunga o'xshaganlar, men xudoman, men dunyoda bittaman, zo'rman deyotganlarim bor. Ularning ahvoli ham Allohga havola. Biz bilmaymiz. Shuning uchun yaxshi bo'lish kerak-da. Yaxshi bo'lish kerak. Boshqa gapim yo'q, yana